Cebini sopa, şükür öpsiz. Assalamu alaikum. Kün hayırlı bolsun. Assalamu alaikum. Hammamızga hayırlı bolsun. Sizni urintirib qo'ymadim mı? Yo. Endi boya bilasizmi, Anvar Azimov dostum, meni shoshira-shoshira, lekin o'zlari kech qoldilar. O'shanaqa paytda tutoqib, asabiylashib, sizga qanday qo'llarim beixtiyor raqamingizni terib yuborganini bilmay qolibman. Siz ham qallay shahardan kelganingiz. Qarang, hozir nozirlar. Bu hazillashib aytgan. Lekin jahl ustida chaqirgan edim, buni qarang, yetib kelibdilar. Mana shunday mas'uliyatli insonlar bor bo'lsin. Ko'paysin ular. Demek bu gaplaringiz tagida mas'uliyatsiz insonlar ham bor demoqchisizda. Yolg'onchi insonlar bor, mas'uliyatsizlar bor. Bularga gap topildi. Zebun sopa. Bularning gapiga ko'p ham e'tibor qilmang. Xuddi behudagi gapiraveradilar. Demak, Zebun sopa Ahmedova o'sha biz yaxshi ko'rgan mashhur psixolog dasturimizning ilk mehmonilar. Azizlar, dasturimizni diqqat bilan kuzating. Umid qilamizki, bugungi dasturimiz sizga foydali bo'ladi. Ayniqsa sizga foydali bo'lishi kerak. Zebun sopa endi boya haligi sabablarda aytdim, ozgina kech qolganimga sabab bo'lgan voqealar bor edi. Ertalab bir yigitchani topi tushib ketgan ekan, yordam berdim. Bir ayol mashinasini haligi ta'mir talab qilib turgan ekan, o'tirib qopti, unga yordam berdim. Xolajon o'tib ketgan ekan. Ha, xullas kelib shularni qarang. Haligi aytsam ishonmayaptilar-da. Yolg'on deyaptilar. İlk savolim shundan iborat. O'zi odamlar qachon, qanday vaziyatlarda yolg'on gapirishga majbur bo'lishadi? Majbur bo'lish degan gap yo'q. Maqsadli gapirish degan gap bor. Ya'ni qaysidir bir inson u o'zi yolg'on gapirish umuman o'ziga, uni siyosatiga, uni vijdoniga, ichki dunyosiga, diniy til bilan aytganimizda iymoni tavfiqiga qarshi ekanligini 100% biladi. Ammo maqsadli o'sha so'zni, o'sha munosabatni qiladigan insonlar bor. Nech foiz? Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Ya'ni haqiqatan men insofli odamman, masalan men vijdonli odamman degan inson ham hayotida yaxshilik nuqtai nazaridan yolg'on gapirishga majbur bo'ladi va gapirib qo'yadi. Masalan, yoshi ulug' bir inson juda ham tutoqib turibdi. Shu insonga to'g'risini aytsa, haligi qon bosimi oshgan, gapidan chiqa olmagan, ayniqsa bu mashinalar tirbandligi vaqtida, ayniqsa bir gapimiz uydagi gap ko'chaga to'g'ri kelmaydi degan zamonda haligi insonni tinchlantirish uchun qandaydir bir to'qimali yolg'on gaplarni shu odamni qon bosimi ko'tarilib ketmasligi uchun, sog'ligi bir daniga dars ketmasligi uchun aytishga majbur bo'lgan insonlarni ham ko'rganmiz. Ammo xuda behudaga gapining ichidagi yolg'onga to'lib ketgan odamlarni biz voyaga yetmagan insonlar deymiz. Yosh bola. Qarang. Endi bular qaytadan kelib qoladi. Aytaylik 3 yoshli bolaga aytdingiz siz. Sen yomonsan dedingiz. 3 bosh. Aytdim, urushdim. 3 yoshli bola men yaxshiman deya oladimi? Deya olmaydi. Va 3 yoshli bolaga siz bolam, men seni bugün kechqurun zooparkka, hayvonot bog'iga olib boraman dedingizda, kelganingizdan keyin gapingiz umuman esingizda yo'q. Bola qarab turibdi. Kutyapti. U gapni aniq bajarishi kerak degan beg'uborlik bilan dunyoga qaraydi. Siz uni bir o'tkinchi gap ekanligini, shunchaki aytgan gapingiz shunchaki kechqurun hatto eslashga loyiq gap emas ekanligini bir ssenariy sifatida bolangizga berib qo'ysangiz, bola o'sha ssenariyni o'ziga yozib oladi va aytilgan gapga rioya qilmaslik hayot tarzidagi oddiy holat. Ota degan inson, ona degan inson shu narsani aytdi, shunaqa yolg'onchi dunyoni paydo qildi. Endi u bola 12 yoshida xuddi shu ssenariyni bajaradi. Endi yana bitta tomoni bor ekanda, bir eshitganimda yolg'onni ham biz organizmimizga salbiy ta'siri bor ekanda. Agar shu vaqtda ham to'xtalib o'tsangiz. Albatta, sizni meni, sizni ong ostingiz aniq bir rasmlarni sizga ko'rsatadi. Ya'ni mana shu haqiqat deb aytadi. Endi o'sha haqiqatni bilib turib, unga qarshi boshqa haqiqatni to'qib gapiryapsiz, sizning organizmingiz qarshi boradi deb o'ylamaysizmi? Albatta qarshi boradi. Ya'ni ichki isyon tug'iladi yoki ichki sokinlik, ya'ni yolg'on gapiraveradi, hech narsa qilmaydi, shu kerak edi. O'zida umuman o'zgarish sezilmaydi. Sezilmaydi. Ya'ni yolg'on qaysidir bir insonni
qon bosimini ko'taradi, o'zidan o'zi nafratlanib ketadi. Nimaga ham gapirdim deydi. Hozir men shu yolg'onimni tagida bir qandaydir bir o'ziga nisbatan jinoyat ko'rsa, boshqa bir inson hayot tarzi. Endi unga kimdir yolg'on gapirsa, nimaga sen menga yolg'on gapirding deydi. Vaholanki, dunyo bu aksado. Yolg'on gapirgan insonning hayotida xuddi o'sha yolg'onni ko'taradigan inson paydo bo'ladi va atrofi yolg'onchilarga to'la bo'ladi. Yolg'on so'zlamaslikdan qutulish yo'llarini ayting. Juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Ya'ni ota-onalar juda ham qiyin deb anaqa. Chunki yengil yo'l deb bu. Osongina haqiqat bu açık. Haq yo'li bu. Haq yo'li. Şu yolg'onchi odamga tana dashnom qilib, bu yolg'onchi borsin ketsin deb emas, men qanchalik og'ir bo'lsa ham, o'sha haqiqatni ayta olaman deb o'zingizga avval oynaga qarab ayting. Demak, o'sha yolg'onchi odamga ham qaysidir ma'noda ozgina ishonch bildirish kerak ekanda. Yo'q, ishonch bildirsiz, siz uni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz, rag'batlantirgan bo'lasiz. Biz mas'uliyatli ishonch berishimiz kerak. Ya'ni mas'uliyatsiz ishonch bu men senga ishonaman deish. Endi u ishonar ekan yana o'zini qilig'idan qolmaydi. Agar biz mas'uliyatli ishonch bersak, ya'ni men sizni mana shunday nazorat qilaman va nazoratimni oxirida haqq yo'lni, haqiqatni, yolg'on gapirmaslik qabul qilib olaman desangiz, jamiyat, farzandingiz, oilangiz tarbiyalanadi. Yolg'onchi farzandni tarbiyalashni yo'li ham xuddi shu. Odamni shuningchidan ko'zidan bilsa bo'ladi, rost gapiryaptimi, yolg'on gapiryaptimi. Eng yaxshi psixologlar bu chegaralarda ishlaydigan o'sha odamlarni ko'ziga qarab kuniga minglab ko'zga yaqindan qaraydigan insonlar huquq tartibot idoralarida ham huquq tartibot idoralari ular ko'zga qarab aniq yolg'onni aniqlay olishadi. Mana misol uchun meni ko'zimga qarab nimalarni o'qiyapsiz, nimalarni ko'ryapsiz? San'atxon, keling bitta eksperiment qilaylik. Sizlar siz bularni ko'ziga shuna qarab turing. Siz esa ko'zlariga qorachiqlarga qarang. Yo, biz bir-birimizga qara olmaymiz uncha. Biz to'kuradi qarasak. Qorachiqiga qarang, hozir men shu yolg'onni aniqlashni sizga o'rgataman, xo'pmi? Xo'p, ko'zlariga qaradingiz. Yo'q, siz menga qarayapsiz. Siz menga qarayapsiz. Men sizga bir narsa aytaman. Xolangizni sizdan o'sha xolangizni ko'rganingizda qanchalik sog'inib ketgandingiz? Albatta, onam sog'ingandek sog'inaman. Chunki xolam onamga juda ham o'xshash. Ana shu paytda ko'z pastga tushsa, qalbga boradi va bu rostlik belgisi. Hozir noto'g'ri gapirdimmi? Yo'q, siz men ko'zimga qat'iyan qarashga harakat qildingiz, lekin o'sha xola bilan ona qiyofasidagi mehrni tuyganingizda ko'zingiz pastga ketdi. Mana shu rostlik belgisi. Ha, rost gapirdim. Rostlik belgisi. Endi agar ko'zingiz tepaga ketsa, tepaga ketsa. Olazaray bo'lsa. Ha, tepaga ketsa. Yo'q narsani konstruksiya qilayotgan bo'lasiz-da? O'ylab topayotgan bo'lasiz. O'ylab topayot. Va chapga ketsa, mana, mana vizual tasavvur ko'rganlarni eslash. Mana ko'rganlarni eslab, eslash mumkin. Yo'q narsani siz miyizda o'ylab topyapsiz-da, osmonga qarab aytyapsiz. To'qish shu. Va psixologlar o'sha insonni agar siz 5 minutlik videoni menga taqdim qilsangiz, o'sha insonning xatti-harakati, mimikalari, ko'z harakatlariga qarab kimligini 100% aniqlash metodi bor. Mana shu kitob aksimizning nozik sirlari insonlarni xatti-harakatlariga qarab yolg'on gapiryaptimi? Xatti-harakatlar nimani belgilaydi? Ha deb nimasini bo'ynini ushlaydigan yoki chochini mana shunaqa qilaveradigan belgini tagida qaysi ichki so'z yotibdi deganini mana shu kitobingizda yozgansiz. Kitobda yozganmiz. Bu psixologiyani ya'ni tana harakatlari ilmi deyiladi. Ya'ni tana harakatlariga qarab rostmi yolg'on bilsangiz bo'ladi. San'atxon, yana bitta sizga kuzatish eksperimenti. Juda ham qo'lni ko'p qimillatib gapirayotgan odam rost gapiryaptimi, yolg'onmi? U berilib gapirayotganini lekin bilaman. Rost gapiryapti. Ya'ni inson qanchalik ichki dunyosini harakatga keltirsa, qo'l harakatlari, jestikulyatsiyalar paydo bo'lsa, buni tagida rostlik yotadi. Menda ko'p bo'ladi.
Hatta her doim, her sefer aman aman ko'rsatdi Anvarbek qo'llarini harakatga keltirib, ichki dunyosidagi butunlay har bir hissiyotlarni chiqarishga harakat qiladigan odamlar. Ko'rsatgisi keladi. Endi yopiqlik belgilari. Mana. Yopiqlik belgilari. Yo'q. Qandaydir bir o'zini olib qochish belgilari. Bu ham ko'zni tez-tez lippillash belgilari. Yolg'on belgilari hisoblanadi. Ayniqsa rangning oqarib ketishi, yurak urib ketishi, qo'llarni qaltirashi, labning titrab-titrab turishi, burun nimalarini, qanotlarini yengil qaltirashi ham yolg'on belgisi hisoblanadi. Sizda mana shunday holatlar juda ko'p uchraydi. O'ylab qarasam, siz hozir o'zingiz haqingizda gapiryapsiz do'stim. Lekin hazil o'z o'rniga, to'g'risi biz o'sha bor vujudimiz bilan nimaniki bilsak, shu muxlislarimizga, yurtdoshlarimizga ulashgimiz keladi. Albatta, albatta. Bugungi suhbat ham menimcha juda foydali bo'ldi. Mana bilib oldik, kim yolg'on gapiradi, kim qanday rost gapiradi, kim kimligini bilib oldik. Jon mazikana. Ha, zo'r ekan. Mana shu kitoblaringizni bizga qoldirib ketasiz, chunki bugun anlar olib ketib, yaxshilab o'qiydilar, kim menga beradi. Siz o'qing. Ha, o'qishimiz kerak ekan, demoqchi. To'g'ri. Aslida hazil o'z yo'liga Anvar. Bu mavzuda kechgacha suhbatlashsak arziydi, lekin hozir bizni oshxonada shunaqangi bir ajoyib jarayon kutyapti. Mahoratli qandolatchimiz tomonidan tayyorlanadigan kokteylni tatib ko'rib baho berishingiz kerak. Hakamlar hay'ati raisi bo'lasiz, xullas kalom. Bu juda ham yoqimli. Bu suhbatimizni yakunlar ekanmiz. Har bir oilaga haqiqatni, ya'ni yolg'onchilik bu tuman yo'li, yolg'onchilik bu nohaqlik yo'li. Farzandingizni rost gapiradigan inson bo'lishini xohlaysizmi? Albatta. O'zingiz rost gapiring. To'ppa-to'g'ri.